payg'ambarimiz marhamat qilganlar kim bizga qurol ko'tarsa u bizdan emas yana ikkinchi bir hadislarda birontangiz birodaringizga qurol o'qitalmasin zero u bilmaydiki shayton qurolni uni qo'lidan chiqarib yuborsa u do'zaxni bir chuquriga tushishi mumkin deyaptilar televizorlarda ko'rib qolamiz radiolarda eshitib qolamiz kollej talabalarni o'rtasida o'rta maktab o'quvchilarini o'rtasida pichoqbozlik bo'libdi bir birini so'yib qo'yibdi degan gaplarni eshityapmiz bir birini orqasidan shunaqangi suiqasd qilgan odamlarni eshityapmiz o'ng gulidan bir guli ochilmasdan temir panjaralarni orqasiga kirib ketayotgan bolalarni ko'payayotganligini eshityapmiz har xil tabletkalarga o'tirib qolgan giyohvand moddalarga o'tirib qolgan ehtiroslarga berilib qolgan va tuzu otalarni onalarni farzandlari ko'chada sovuq qurol bilan bir biriga hamla qilib bir biriga pichoq o'qtalib rasululloh aytyaptilarki xudo ko'rsatmasin shayton o'sha qurolni sani qo'lingdan chiqazib yuborsa agar shuni uradigan bo'lsang do'zaxni tubidan joy olasan qancha qancha bolalar shu baloga giriftor bo'lganlar bor hattoki o'g'li bilan faxrlanib qo'yadigan otalar bor ekan bizni o'g'limiz dov hech narsadan qo'rqmaydigan bolalardan deb bolasi bilan faxrlanadiganlar choyxonada o'tirganda gapiradiganlar bor ekan oxirida bolasi butun umri temir panjarani orqasiga o'tgandan keyin uni dog'ida yig'lab o'tayotgan qancha insonlar bor surxondaryoda bo'lgan voqea yaqinda bo'lib o'tgan voqea fotihasi o'qilgan kun bu aybi nima bu bolani bir qizga fotiha bo'lgan uchrashuvga chiqqan kuni qizni sinfdoshlari tomonidan kaltaklab o'ldirilgan juda dahshatli holatda o'ldirilgan deyilyapti shifokorlar o'zini xulosasini beryapti boshlari ezilib ketgan holatda jigarlari ezilib ketgan holatda bitta odam urgan emas ko'pchilik urgan keyin aniqlansa o'sha uchrashuvga chiqqan qizni sinfdoshlari tomonidan kaltaklangan vahshyona kaltaklangan nahotki o'zbekni bolasi ona suti og'zidan ketmagan bolalarni qo'lidan shu ish kelyapti qaysi birimizni nabiramiz qaysi birimizni jiyanimiz qaysi birimizni bolamiz shu ishlarni qilayotganlar ko'payyapti bularni sababi muhtaram birodarlar internet yaxshi tomonga ham xizmat qiladi yomon tomonga ham xizmat qiladi jangari filmlarni ko'rayotganlar bor o'q otishni ko'rayotganlar bor pichoq otish ko'rayotganlar bor oxiri ko'chaga chiqib ketgan bolalar shuning uchun sizlardan mani iltimosim rasulullohda hadis bor shariat qaytargan din qaytargan yomon ishni ko'rsanglar qo'linglar bilan to'xtatinglar qo'ling bilan to'xtatolmasang tiling bilan to'xtat bo'lmasam qalbing bilan yomon ko'rib sukut saqlab jim turgin jim turishlik iymonni zaifligidan dalolat dedilar hammanglarni navaralaringlar bor farzandlaringlar bor kollejlarda o'qishyapti oliygohlarda chet mamlakatlarda o'qitayotganlar bor bo'y baravar pul sarf qilayotganlar bor osonlikcha o'qitayotganliklari yo'q shuni bir hosilini ko'rarmikinmiz degan umid bilan chet mamlakatlarga jo'natganlar bor nazar solib qo'yinglar bolalarimizni qo'lida nima yuribdi qanaqa ishlar bo'lyapti mana shu narsalarga ham oxirgi paytda ahamiyat berib qo'yishlik joiz bo'lgan amallardan bittasi